Assortimentimizda xudo xolisa ko'payib boryapti. Mana bunaqa yaxli dekorlar kelgan. 280, balandligi 120. Endi bo'yapti, bemalol buni liboy xonanglarga urib yuborsanglar bo'ladi yoki podvallarga ursanglar bo'ladi. Hammom, tualet, oshxonalarga ham urib yuborsa bo'ladigan sharoitlari bor. Hozircha 17 xil rangi bor. Keyin mana bunaqa samakilekali variantlari ham bor. Assortimentlari xudo xolisa bor. Hop, 120 ga 3 metr bo'lar ekan. Har biri pochkasida 10 ta dona bo'lar ekan. Bemalol buni kelib shu xohlagan ranglardan tanlab olib, bemalol uylarga ishlatib yuborsanglar bo'ladi. Xudo xolisa, ranglarini ko'ryapsizlar, hammasi chiroyli ranglar. Mramorniy deysizlarmi? Xudo xolisa assortiment bemalol yana kelasizlar, bemalol o'zingizlar yana ko'rib olaverasizlar. Mana bularni ham bitta ko'rsatgan o'rtoq operator. Dekorlarning ham har xil variantlari bor. Buni ma'lumoti o'rnida aytaman. Otabek Ayvash iminni xonadonlariga polniy mashinadan urgan ekanlar. Xudo xolasa bu endi hozircha modada, inshaalloh ancha yil moda bo'lib qoladi degan umiddamiz. Lekin zo'r variant ekan. Hammom, tualetlarga ham bemalol ishlatib yuborasizlar, suvdan qo'rqmas ekan. Xudo xolasa kimgadir shu assortimentimizda kerak bo'lsa, shu dekorlarimiz qiziq bo'lsa, Jomiy bozor Kuruni oldidan shundoq kirasizlar. Arkadan kirganingizda 86-87-do'konda mana shu assortiment sizlarni kutib oladi. Bemalol kelaveringlar. Xudo xolasa chiroyli narxlarda, kelishilgan narxlarda qilib beriladi. Nomerlarni ham qoldirib qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.